yaqında shunday bir yangilikni o'qib qoldim internetda. O'zbekistonni bir guruh ziyolilari tashabbus bilan chiqishibdi. Rus tiliga rasmiy maqom berilishi to'g'risida. Va bu masalada sizlardan menga juda ham ko'plab xatlar keldi hamda ijtimoiy tarmoqlarda sharhlar. O'z fikrimni shu masalada bildirishim to'g'risida. Demak, bu masala bo'yicha gapirishdan oldin ba'zi bir tushunchalarga aniqlik kiritmoqchi edim. Birinchisi, ziyolilar o'zi u kimlar? Men Oxford lug'atini ochib o'qidim. U yerda shunday deb yozilgan. The intelligentsia treated as singular or plural intellectuals or highly educated people as a group, especially when regarded as possessing culture and political influence. Bu ingliz tilida. Endi o'zbek tiliga tarjimasi. Ziyolilar bu juda o'qimishli, madaniyatli va siyosiy ta'sirga ega insonlar guruhi. Mana shunda ma'noni anglatar ekan. Demak, ziyolilar bu muayyan davlatning madaniyatli bilimdonlari desa ham bo'ladi. Xo'sh, madaniyat o'zi nima? Madaniyat esa bu nafaqatgina dunyoviy va diniy bilimlarni yaxshi bilish hamda chet tillarini, balki birinchi o'rinda o'zini davlat tilini ham mukammal bilish. Savol tug'iladi. Mana shu tashabbus bilan chiqqan ziyolilar o'z davlat tillarini mukammal bilisharmikan? Rus tili va adabiyotiga qoyil qolayotgan ziyolilarimizga rus yozuvchisi va tarjimon Aleksandr Ivanovich Kuprinni gaplarini eslatib qo'ymoqchi edim. Faqat dastlabki material, ya'ni ona tilini imkon qadar mukammal o'zlashtiribgina chet tilini imkon qadar mukammal o'zlashtira olamiz. Aksincha, ya'ni undan avval emas. Endi yana bir jihat. O'zbekiston o'z davlat tiliga ega bo'lgan mamlakat. Butun dunyoda 178 ta davlatlarda rasmiy tillar bor. Ba'zi bir davlatlarda bittadan, ya'ni Ukraina, Germaniya, Fransiya. Ba'zi bir davlatlarda ikkitadan va undan-da ko'p bo'lgan rasmiy tillar bor. Shvetsariya, Afg'oniston, Belarusiya. Lekin bu masalada rekordsmen davlatlar ham bor. Masalan, Janubiy Afrika Respublikasida 11 ta davlat tili, Boliviyada esa 37 ta. Balki bir guruh ziyolilar mana shu tashabbus bilan chiqishlaridan eng asosiy maqsad bu O'zbekistonga milliardlab investitsiyalarni kiritish, O'zbekiston yoshlari salohiyatini kuchaytirish va fikr doirasini kengaytirishdir. Unda kelinglar statistikaga bir nazar tashlaymiz. Butun dunyoda 6000 dan ortiq tillar bor va ulardan bir nechtasi faqat butun dunyo bo'yicha eng ommabop deb hisoblanadi. Dunyoda eng ko'p tarqalgan tillar ro'yxati quyidagicha. Birinchi navbatda bu Xitoy tili. 1 milliarddan ortiq odamlar mana shu tilda gaplashadi. Ikkinchi o'rinda ingliz tili. 1 milliardga yaqin odamlar mana shu tilda gaplashadi. 3-chi, 4-chi, 5-chi o'rinda bu ispan va arab tillari. Shu tillarda yarim milliardga yaqin odamlar gaplashadi. Keyingisi 6-chi o'rinda bu malay tili. 300 million ta odam va 7-chi o'rinda bu rus tili. 300 million odam mana shu tilda gaplashadi. Endi agarda yana bir bor statistika bo'yicha qaraydigan bo'lsak, dunyo bo'yicha 59 ta davlatda ikkinchi rasmiy til bu ingliz tili. 4 ta davlatda esa ikkinchi rasmiy til bu rus tili. O'rtoq Stalin aytganlaridek, statistika bu juda ham o'jar narsa. Agar haqiqatan ham O'zbekiston ziyolilari vatanimizga milliardlab investitsiyalarni kiritmoqchi bo'lishsa, O'zbekiston yoshlarini fikrlashi nihoyatda chuqur bo'lishini va dunyo qarashini keng bo'lishini xohlashsa, menimcha ikkinchi rasmiy til uchun 7-chi o'rinda turgan rus tili bilan emas, balki bundan-da yuqoriroq, bundan-da ommalashgan
tillar bo'yicha tashabbuslar bilan chiqishsa bo'lardi. Lekin meni subyektiv fikrimcha 2000 yildan ortiq tarixga ega bo'lgan O'zbekistonda faqatgina bitta rasmiy til bo'lishi shart. Bu ham o'zbek tili. Ammo davlat tomonidan qonunchilik nuqtai nazaridan boshqa keng tarqalgan tillarni o'rganishda shart-sharoitlar yaratilsa, ayniqsa chekka-chekka qishloqlarda nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Bugungi fikrlarimni shunday xulosa bilan tugatib qo'ymoqchi edim. Agar kimdir rus tiliga rasmiy maqom berish kabi tashabbuslar bilan chiqayotgan bo'lsa, ularga Dog'iston xalqini adabiy tanqidchisi bo'lmuş Efendi Kapiyevni gaplarini eslatib qo'ymoqchi edim. U o'z vaqtida shunday degandi. Til chaqmoqdosh, so'z esa uchqun. Ehtiyot bo'ling. Ulardan yong'in chiqib ketishi mumkin. Ko'rsatuvimiz tugadi. Salomat bo'linglar.